Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, akalar. Xudo xohlasa, qo'chqor tiniq yemini yegan variantlarni olib qo'yganmiz. Yerigidan videoga bittadan laykni bosib, bittadan obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Xudo xohlasa, zo'rlari kelgan video davomida hammasini ko'rsatib. Ana akalar, haqiqiy ikkilarni yuboradigan yemini yeb turgan shakka o'tganlardan akalar mana. Aksariyati shakka o'tib bo'lgan qo'chqorda haqiqiy tiniqlari, limuzinlari, zo'rlari kelgan akalar. Videoga bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lish umuman esdan chiqmasin, akalar. Haqiqiy zo'rlardan mana. Aksariyati shakka o'tib bo'lgan akalar bular. Tish chiqqan ikki tish qo'chqorlar. Bitta ikkita qo'zisi bo'lmasa, aksariyati shakka chiqib bo'lgan akalar. Yemini chiroyli tiniq yeb turgan, to'yib yeb turgan variantdan akalar. Haqiqiy go'zallari kelgan. Mana akalar, tashlab qo'yib, mana shuni yetkazib boqaman degan aka uka do'st birodarlarga mana yemini ancha tetik tetik yeb turgan variantlar. Bo'ylari ham 80 plus, yoshlari ikki tish aksariyati. Xudo xohlasa, olib bundan buyog'iga ozgina boqib qo'yadigan holat akalar. Qurg'onliqqacha tursa ham bo'laveradi, xudo xohlasa. Mana qo'chqorni qarang, bellarini qarang, bu jonivorlarni. Ranglari ham tiniq, gazlari uzun uzun variantdan. Xudo xohlasa, olasiz, chiroyli baraka topasiz, akalar. Xo'p, bularda akalar, aytganimdek, bo'ylari 80, yoshlari ikki tishga o'tgan aksariyati. Xo'p, narxi 6 million 200 ming so'mdan vodiy bo'ylab Toshkentgacha xudo xohlasa доставка xizmatini uyushtirib beramiz. Aloqa chiqaverasizlar. Haqiqiy yiriklaridan, yemini yeb turganlaridan bemalol aqiqa любой bitta ehsoningizni ham o'tkazaveradigan tiniq variantlar akalar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqasiz. Tiniqlaridan so'ragan do'st birodarlarga tashlab qo'yasizlar, akalar. Qo'chqorda haqiqiy bo'ladiganlar. Jonivorlar.